11-ci ben saat 7:40 Taşkent'den Sengerdek Mahşut Yürgeç Kepti Kudu Halası. Orgaz böyle işlense adı restan çıkmıyor. Nauşlik Memleketler, şehirlerinin içtimai, iqtisadi ve medeni alakaları hem de terakkiyatıda yollar muhim orun tutadı. Şu bahis hem biz bu seferki ekspedisyamızı Surxondaryo viloyatining Sarı Osiyo tumanidagi Sangardak qishlog'idan boshladik. Maqsadimiz Sangardak qishlog'idan Qashqadaryoga olib chiqadigan qadimiy qisqa yo'ldan yurish, uning tabiatini va yo'ldagi tarixiy yodgorliklarni tasvirga olishdir. Dastlab Hisor davlat qo'riqxonasining Shahrisabz shahridagi binosiga keldik. Bu marta biz Surxondaryodan o'tmoqchimiz. Bog'cha degan qishloqdan, Sangardak, Sarosiyo tumani Sangardak bog'cha qishloqdan o'shadan doğru çöpüge çıksa, bir tamamen önce Qashqadaryo Yakkabog'da hududu, Amir Temur Qori, Dukonxona, başka kişi olandı, tepesine çıkıp olarak. Şimdi bunu bize geleyim, anıqrağı kılıp, şüntür verirseniz. Qishloq davlat qo'riqxonasi, Surxondaryo viloyati bilan chegaradosh bo'lganligi sababli, mana Surxondaryo viloyatining Sarosiyo tumani. Bir qancha tog'li hududlar bilan chegaradosh bo'lganligi sababli, sizlar hozir to'g'ri avtoulovda Surxondaryo viloyatining Sarosiyo tumaniga bog'cha qishlog'igacha yetib olish imkoniyatlaringiz mavjud. Bog'cha qishlog'iga kelishdan oldin Sangardak sharsharasi bor. Nihoyatda respublika bo'yicha balki butun Osiyo davlatlarida ham mashhur bu Sangardak sharsharasi. U yerda ko'rasizlar, u yerda tanishasizlar, ularning hayotini, yashash tarzi, aholisini va tabiati bilan, go'zal tabiati bilan tanishib bog'cha qishlog'iga kelishdi. U yerda dam olib, shundan so'ng Amir Temur g'origacha bo'lgan masofani bosib o'tasizlar. Amir Temur g'origacha bu endi anchagina murakkab. Asosan tog'li hududda yurishda bizani nazoratchilarimizni ko'rsatmalariga asosan harakatlanasizlar, chunki ular bu hududda ish davomida ularni qaysi so'qmoq yo'l qaysi hududga olib boradi,
Qaysi soqmoq yo'ldan yayov yurish kerak, qaysi soqmoq yo'ldan ot yoki boshqa ulovda yurish kerak, ular juda yaxshi biladi. Sizlarga oq yo'l bori, Surxondaryoni hududi yo'l uzoq, ancha mashaqqatlar bo'lishi mumkin, shuning uchun 2 kundan keyin Sardavlat qo'rxonasi xodimlari bilan Amir Temur g'orini atrofida sizlarni kutib olishadi. Sardavlat qo'rxonasini xodimlari. Men ko'rib turganingizdek, hozir qaysi hududlarga boramiz, nimalarni ko'ramiz va qayerlardan o'tishimiz haqida ekspeditsiya guruhi a'zolari bilan kelishib oldik. Ajoyib sarguzashtlar kutmoqda. Marhamat, kuzatib boring. Qo'rxona xodimlari bilan yo'nalish rejasini tuzib oldik. Rejaga binoan biz kechgacha Sangardak qishlog'iga yetib olamiz. O yerda bir kecha tunab, ertasiga qishloqni tasvirga olib, kun botguncha bog'cha qishlog'iga boramiz. Mashinada ana shu yergacha harakatlanish mumkin. Yo'lning keyingi qismini yuklarimizni ot ulovlarga ortib, piyoda davom ettiramiz. Qo'rxona xodimlari esa bizni Surxondaryo va Qashqadaryo chegarasidagi Xarkusht ovg'asida kutib oladigan bo'ldi. Tashkiliy masalalarni hal etgach, Sangardak sari yo'l oldik. Sari Osiyo tumani subtropik ichki kontinental iqlim hududida. Hisor tog' tizmasi etagida joylashgan. Bu tog'lardan Surxondaryo, To'polang daryo, Obi Zarang va boshqa daryolar irmoq oladi. Ikki uch soat yo'l yurganimizdan so'ng tunda ko'zlagan manzilimizga yetib keldik. Mahalliy mehmon uylardan biriga joylashdik. Yengilgina kechki ovqatdan so'ng jamoamiz bilan ertangi kun tartibini kelishib oldik. Havosi tog' mintaqasiga xos, juda ham yoqimli salqin ekan. Barchamiz so'rilarda tashqarida uxladik. Yonginamizdan oqayotgan Sangardak daryosining ovozi eshitilib turadi. Tongda uyg'onsak, yonimizdagi bog'da yer tog' olmalari bilan qoplanganini ko'rdik. Eng totli tog' olmasi aynan shu manzilda bo'ladi. Uzoq muddat saqlash mumkinligi uchun ham Sangardak olmasi kelgusi yozgacha Samarqand, Qarshi, Navoiy, Qo'qon, Toshkent va Buxoro bozorlarida sotiladi. Nonushtadan so'ng Sangardak sharsharasini tasvirga olish niyatida yo'lga chiqdik. Mana bu ko'rib turganingiz Sangardak sharsharasi, ushbu sharshara suvi tog'ning o'rtasidan oqib chiqadi. Tabiati ham juda ham ajoyib. Sharshara suvlarini, suv o'tlarini, qushlarni, uyalarini ko'rib, tabiatga qanchalik qalban yaqinligingizni, tabiat farzandi ekanligingizni his qilasiz. Ikki qoyaning o'rtasida joylashgan, ming marta eshitgandan ko'ra bir marta kelib ko'rgan afzal deyishadi. Ushbu joylarga yaqinlaringizni, oila a'zolaringizni olib kelsangiz, qalban yosharasiz, yashashga bo'lgan ishtiyoqingiz yanada oshadi. Bugun mana biz birinchi kun ishni boshladik. Sangardak qishlog'idan va Sangardak sharsharasidan boshladik. Xudo xolisa 10 kun biz Sangardak qishlog'idan toqqa chiqishni boshladik. Piyoda
Samarqanddan uçamız. Hürmetli tomoshabinlar, bu birinci günü. Biz bilen bo'ling, oxirgi ko'ring. Dengiz sathidan 2000 metr balandlikda joylashgan tabiatning ushbu noyob mo'jizasi O'zbekistonning eng baland sharsharalaridan biri. Uning balandligi 120 metr atrofida. Yoysimon shakldagi eni esa 80 metrcha keladi. Suv serob bo'ladigan bahor oylarida 150 metrgacha yetishi mumkin. Toshdan toshga urilib, kamalak misoli tovlanib, sachrayotgan zilol suvi bahri dilingizni ochadi. O'ziga xos ovozi asabni tinchlantirib, yurakka quvvat beradi. Uning suvi sovuq bo'lsa-da, me'yorida xo'plab-xo'plab ichilsa, vujudingizni tetiklashtiradi. Sharshara may oyi o'rtalaridan to sentyabr oyi o'rtalarigacha mahalliy va xorijiy sayyohlar bilan gavjum bo'lar ekan. En yaxshisi bir de şu adamlarga qulay sharoit yaratib berganmiz. Chunki odamlar mashinada kelishi mumkin. Yo'lni juda yaxshi tushirib kelganda, hamma sharoit yaratib turgan. Keyin odamlarga mana kelib, ko'rib, rasmga tushib, qanday ajoyib O'zbekistonda joylanib bo'lmoq, juda ham bir xursand bo'lib, yaxshi dam oladigan joylardan biri bo'ladi. Mana kichkina bolalar kelyapti, ota-onalarimdan. Mana shunda yaxshi sharoit bo'lgani uchun, yaxshi tabiatimiz bo'lgani uchun mana shu yerda odam dam oladi, hordiq chiqaradi. Xorazmdan keldik. Mana Sharsharaga keldik. Nasibsa yana kelish nasibsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz bulut sabo bo'lsin. Yaratga keldik. Tomosha qilamiz. Aha. Yaxshilarni ziyorat qildik. Endi bu yerdan keldik Sharsharani ko'rib. Juda quvondik. Vaqtimiz xush bo'ldi. Sayyohlarga qulaylik yaratish uchun Sharsharaga olib chiqadigan so'qmoqda zinapoyalar va har 10-15 metr balandlikda keng ayvonlar barpo etilgan. Ulardan so'ng tog' o'rmonlari hamda xarsanglardan iborat behisob tepaliklar boshlanib ketgan. Qizig'i, Sharshara joylashgan tog' cho'qqilari ustida umuman muzliklar yo'q. Ma'lumotlarga qaraganda, Sangardak Sharsharasini hosil qiluvchi buloqning manbai qoyalar ichidagi ko'lda joylashgan. Shu sababli ham xalq orasida u haqida qadimdan turli afsona va ertaklar to'qilgan. Tarixiy manbalarda Sangardak haqida ko'plab manbalar bor. Bu manbalarda ichki Sangardak va tashqi Sangardak haqida so'z boradi. Uni tog'lari, u yerga boriladigan yo'llar, shu jumladan uni tabiati haqida gaplar ketadi va u siyosiy jihatdan Sug'diyonaga qarashli Kesh viloyatini tumanlaridan biri hisoblangan. 9-11 asrlarda ko'plab sayohatchilar Sangardak haqida to'lib, toshib yozadilar. Ular aynan mana shunday tabiat manzarasini guvohi bo'lgani, xalqning madaniyati, ma'rifati, iqtisodiyoti haqida to'lib toshib gapiradi. Bugungi nufuzli ekspeditsiyamiz Sangardakdan boshlanishi bejiz emas. Bu yerda juda ko'plab tabiiy meros, madaniy meros, qadimiy yo'llar haqida ko'plab ma'lumotlar bor. Biz buni faktologik materiallar asosida
sizga ko'rsatishga davom etamiz. Bizni kuzatib boring. Siz uchun qiziqarli materiallarni barchasini jam qilgan holda yetkazishga harakat qilamiz. Mahalliy aholining aytishicha, qishda sharsharaning suvi muzlab, ulkan sumalakni hosil qilar, undan osilib tushgan bejirim, aql bovar qilmas tomchilar esa go'yoki bahaybat billur shodalarni yodga solar ekan. Ayniqsa uning quyosh nurida jilolanishi kishiga so'nmas ilhom va takrorlanmas surur baxsh etar ekan. Ushbu tog' dunyosi mo'jizasining to'rt tomonini qalin o'rmonzorlar, osmonopar qoyalar o'rab olgan. Bu yerda turi kamayib borayotgan daraxtlar, shuningdek fark, zarang, pista, zirk, murut kabi mevali daraxtlar, tug'dona, sambit tol va oddiy tol, tog' teragi hamda tatum singari yog'ochbob daraxtlarning parvarishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xalqaro UNESCO tashkilotini madaniy va tabiiy merosni asrash to'g'risidagi 1972-yilda qabul qilingan qarori O'zbekistonda ratifikatsiya qilinib, madaniy va tabiiy merosni asrash bo'yicha barcha qonunimiz, qonunosti hujjatlarimiz shu hujjatga asoslanadi. Sangardak ana shunday tabiiy merosga ega bo'lgan nihoyatda ajoyib tabiiy merosdan biri hisoblanadi. Bu yerdagi o'sha sharsharani mavjudligi, bu sharshara bir necha ming yillardan beri güzel bir tabiat manzarasini hosil qilib turganligi tarixiy manbalarda mavjud va bugungi kunda ana shu tabiiy merosni ham ziyorat turizmiga aylantirish, tabiiy turistik obyektlarga aylantirish davlatimizni oldiga qo'ygan vazifalardan biri. Bu nihoyatda katta ahamiyatga ega. Birinchidan bu mahalliy va chet el turizmini rivojlantirishga olib kelsa, ikkinchidan xalqni mana shu tabiiy merosimizdan barhamand bo'lishiga katta xizmat qilib ko'rsatib kelyapti. Sharshara atrofidagi tog' va soylarda dorivor o'tlarning 266 turi mavjud. Ulardan salomatlikni mustahkamlashning turli usullarida foydalaniladi. Umuman, tabiatning o'zi mohir tabib. Unda har qanday dardga davo bor. Faqatgina tabiat ne'matlarini avaylab asrab, to'g'ri foydalansangiz bas, jamiki dardingizni oladi. Hattoki unga mahliyo bo'lib oddigina termilish ham ruhiyatingizni sog'lomlashtiradi. Sharshara oldiga panjara qilingan va unda cho'milmaslik haqida ogohlantiruvchi yozuvlar bor. Lekin afsuski, ba'zi odamlar suratga tushish yoki cho'milish maqsadida taqiqni chetlab o'tayotganiga, hatto sharsharaning juda baland qismiga chiqib olayotganiga ham ko'zimiz tushdi. Nam, sirpanchiq toshlar ustida yurish turli xil baxtsiz hodisalarga olib kelishi hech gap emas. Afsuski, chiqindilar uchun maxsus joylar bo'lsa-da, ayrim odamlarning sharshara ostidagi irmoqlarga plastmassa idishlar, qog'oz, ovqat qoldiqlarini tashlaganidan sharsharaning ifloslanib borayotganini ko'rish dilni xira qiladi. Sharsharaning o'ng tomonida undan 200 metr balandlikda bir yilda bir marta faqat Javzo oyida tog' bag'ridan suv oqa boshlaydi. Bu oy tugashi bilan suv ham oqishdan to'xtaydi. Olimlar bu holatning sirini haligacha bila olishmagan. Buloqni mahalliy aholi Javzo suvi deb ham ataydi. Vaholanki, Sangardak tog'larida Sangardak bulog'i, Qora buloq, Sirsoy buloq, Shirin buloq kabi yana ko'plab buloqlar mavjud bo'lib, ulardan yil bo'yi suv oqadi.
Buloq suvi tog' yon bag'irlardagi turli giyoh ildizlarini yuvib chiqadi va u shuning uchun ham inson organizmi uchun juda foydali. Sangardak tog' qoyalarini minglab yovvoyi kaptarlar uya qilgan. Erta tongda kakliklarning ovozi yon atrofni tutsa, tog' bulbuli navosidan huzurlanasiz. Kakku ovozi har tarafdan quloqqa chalinadi. Tog' qoraqushi, tog' teshar, zaqcha va qarg'a, tog' chumchuq, ko'k qarg'a va kurkurak qush, lochin, burgut, ukki, tog' boyqushlari ushbu maskanning mahalliy qushlari hisoblanadi. Sangardak sharsharasi yaqinida deyarli tekisliklar yo'q. Maydoni oz bo'lgan tekis joylar bo'z tuproqdan iborat. Ushbu hudud tevaragida Kenguzar, Nilu, Xo'jayi-Xubon, Changloq, Bog'cha kabi qishloqlar bo'lib, aholisi asosan chorvachilik va bog'dorchilik bilan shug'ullanadi. Qadimdan bu hududlarda chorva mollarini ko'paytirishga alohida e'tibor qaratilgan. Bir qancha irmoqlardan kuch olib, so'ngra qudratli daryoga aylangan Sangardak suvlari viloyatning Denov, Sari Osiyo va Uzun tumanlari yerlariga hayot bag'ishlaydi. Ayni paytda Sangardak qishlog'ida 20 ga yaqin oilaviy mehmon uyi, savdo, umumiy ovqatlanish va boshqa xizmat ko'rsatish maskanlari barpo etilgan. Bu yerda qat rostlagan zamonaviy mahalla guzari, masjid va maktab har qanday insonning havasini keltiradi. Qishlog'imizda tikuvchilik korxonasi ochilishini umuman xayolimizga keltirmagan edik. Mana tikuvchilik korxonasi ochildi. Bu ochilgandan beri mana 3 oy 4 oydan beri shu yerda ishga qatnayman. Men bilan qo'ni-qo'shnilarim, dugonalarim hammamiz birgalikda ishlaymiz. Bu fabrika ochilgandan beri hammamiz xursandmiz. O'z vaqtida ham ishimizni qilamiz, ham ro'zg'orimizni ishini qilamiz. Shu bilan birgalikda ro'zg'orimizda ozgina bizga ham foyda beryapti bizga. Biz bundan juda mamnunmiz. Tikuvchilik fabrikasidan tashqari bolalar bog'chasi ochilgan, yo'llarimiz obod bo'lyapti. Yo'l-yo'lakay yangi qurilayotgan 250 o'rinli Sangardak sanatoriyasiga kirib o'tdik. Uning tarkibidagi 54 o'rinli dam olish maskani esa yaqinda foydalanishga topshirilgan ekan. Surxondaryo viloyatimizda qancha dam olish maskanlari bo'lsa, bunday tog' orasida birinchi bo'layotgan shunday maskanlardan. Juda baland joyda o'tirib biz mana tog'larni ko'ryapsizlar. Mana qurilishni oxiriga yetkazdik. O'tgan yili mart oyini oxirida boshlagandik. Boshlagandik juda bir tashlandi, notekis joylar edi. Shu vaqt ichida qo'limizdan kelgancha zamonaviy qurilish materiallari bilan xalq dam olaman deydigan bo'lsa, haqiqatdan bemalol dam olib, sog'lig'ini tiklab, yana ishlab chiqarishga ketadigan bo'lib kelishadimi? Haqiqatdan dam olib ketishsin. O'zimizda ham yurtlar,
qo'shni Tojikistondan keladiganlar. Yana bir xursand bo'lgan joyimiz yaqinda bir nemislarda oilasi kelib ketdi. Sangardak degan joy g'ordi eshitishgan ekan. Kelib bir kecha shu yerda bo'lib ketishdi oilasi bilan. Bu xudo xolsa boshlanishi, mana Tojikiston boshqa qo'shni respublikalar chet ellardan kelishadi. O'shaning uchun juda zamonaviy qurilish ashyolari bilan bajarilgan ishlar, sifatli bajarilgan ishlar. Qishloqning eng go'zal hududlaridan birida joylashgan ushbu maskan qurilishida tabiat bilan zamonaviylik uyg'unlashib ketgan. Dam oluvchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu toza havoda juda to'yingan kislorodga to'yingan havo joyni kelgan odam joydan juda minnatdor. Bu kompleksimiz ichida sanatoriya ham bor, 250 o'rinlik. Bu yerda shunchalik sifatli qilib tayyorlagan bo'lsak, o'zimizni ko'nglimiz chiqmagan kamchiligi bor degan joylarimizni bu sanatoriyada to'g'rilab, yana ham bundan ham chiroyli qilib, yana yil shu vaqtlarga u sanatoriyani topshiradigan niyatdamiz. Endi Sangardak sharsharasini bilishganlar shu sharshara deb kelishgan bo'lsa, Sangardak degan nomini yana ham ko'p joyga bildirish uchun hozir bu dam olish maskanimizni ham Sangardak dam olish maskani deb qo'ydik. Xonalar shinam va derazadan yon atrofdagi go'zallikni tomosha qilish mumkin. Mehmonxona bog'ida ajib bir sokinlik hukmron. Bir vaqtning o'zida o'nlab sayroq qushlar go'yo o'zaro musobaqalashayotgandek bir barakayga saylaydi. Nazarimizda ularning ichida bulbulning ovozi baribir boshqalarnikidan ajralib turibdi. Avvalambor o'sha maskanni rivojlantiraman desa, yo'lini chiroyli qilib quradi. Mana yo'llar qurilyapti, kelishilgandek bo'ldi. Bizni shu dam olish maskanimizga sanatoriy kompleksga qurilgandek bo'ldi. Bu yerda yangi ish joylari. Ana endi yo'l qurildimi? Menimcha tog' joygacha ham keldimi? Mashinalarga xizmat ko'rsatish punktlari, dam olish maskanlari yana ham ko'payadi. Yo'l shu maskanning rivojlanishiga, shu hududning rivojlanishiga asoslaridan biri. Ko'rsatuvimizni hozircha shu yerda to'xtatamiz va mavzuni dasturimizning keyingi sonida davom ettiramiz.